Chivin, birodarlar, 3000 xil turi bor ekan chivinni yer yuzida. Qorni och bo'lib turgan holatda 1 yoki 2 milligramm. Qorni to'yganda 3 yoki 5 milligrammga teng kelar ekan vazni. 1 grammda 10dan 1chalik. Ana, qorni to'yganda yarim gramm ekan. Endi uzunligichi 3 millimetrdan 6 millimetrgacha bo'lar ekan. Tasavvur qilyapsizlar chivinda. Shunchalik narsa. Endi ichidagi narsani ko'ring. Ey birodarlar, nanotexnologiya deyapti. Mana hozirgi kunda manaqa nanotexnologiya bo'yicha ishlangan futbolka hech qachon terlatmaydi. Nanotexnologiya bo'yicha ishlangan narsa мойка qilsangiz kir yuqmaydi mashinaga. Qarab turingman nanotexnologiyani. Uzunligi 3 millimetr, og'irligi 1 milligramm bo'lgan chivinni, birodarlar, boshida 100 ta ko'zi bor. Og'zida 48 ta tishi bor. Ko'kragida 3 ta yuragi bor. O'rtadagi yurak, ikkita qanotiga bittadan yurak. 3 ta motor. Tasavvur qilyapsizlar-a? Biz hozir 3 millimetrga sig'dirishimiz kerak shuncha narsani.